Begini saja. Nah, boleh, salom. Nah, boleh, salom do'stlar. Bugun sizlar bilan bu Minecraft o'ynaymiz. Nima qilmoqchiman bular? Mana, qo'y. Qochdik. Qochdik, qochdik. Bolalar, hozircha qilolmayman sizlar bilan manda slimelar quvlayapti. Slimelarni tayyorlik qo'yishim kerak. Nima qilishim kerak? Xo'sh. Yaqinda mana agar bizada 20 ta layk bo'lsa, layk bosinglar 20 ta. Manda hozircha yettita layk. Yaqinda hamma ko'p bossa, 20 ta bo'lishi kerak. Keyingisida yana keyingisida keyin. U hozir gapirmayman. Bu Telegram kanalimga qo'yaman buni. Hozircha man gapirolmayman buni. Ha, buni Telegram kanalimga qo'yaman, esinglar. Xo'sh, keyin nima qilaman? U yerda mani житель larim bo'ladi, o'rtoqlarim bo'ladi. Yo, o'rtoqlarim bo'lmaydi, житель bo'ladi, faqat gapirmaydi ular. Man просто mana bunaqa qilaman, yuraman, mana bunaqa sakrab yuraman, mana bunaqa qilib yuramanda shunaqa. De, давайте boshladik. Описание, agar sizlar youtuber bo'lginglar kelsa, mana pastdagi anaqa bor, mana pastdagi o'shani bosinglar, o'sha keyin mani videom bo'ladi. U описание mani ссылка bor, ссылка на kanal bo'ladi. Kanal emas, anu Telegram kanalga bo'ladi. O'shanda keyin o'sha yerda ko'rasizlar nima qilaman. Keyin продолжить qilamiz. Xo'sh. Ha, bolalar, ketdik. Стоп, a, ana yerga ekan. Mana bu yerda ko'p narsalar qilib tashladim, qaranglar. Bu yerda anu anaqani o'qiylikda. Qani, ko'ringlarchi. Lift qilaman. Lift bu. Ikkita просто записка bo'ladi. Ha, bolalar, это server do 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 do. Mana. O, uyimda qo'ydi bo'lar ekan. Kompyuter o'ynab o'tiraman, mana kompyuterim. Ha, rolik uyimda anaqa построить qilganim yo'q, chiqmadi. Chiqarmoqchi edim. Mana ko'rsataman, room tour qilamiz. Birinchisi ko'rsatish, kreativ qilaydi. Mana bolalar, mana mani uyim. Xo'sh. Mana shunaqa ko'rinadi bu tomoni. Endi mana shunaqa. Keyin mana orqasi. Mana bu yeri огород lar. Keyingisi tepasi. Endi tepasini ko'rsataman, bolalar. Mana. Endi bolalar, ichini ko'rsataman. Ketdik ichini. Kiramiz ichiga. Keyingisida bu фиолетовый oyna birlashtirib, mana bu yerda Вы можете спать только ночью или во время грозы. Вы можете спать только ночью или во время грозы. Вы можете спать только ночью или во время грозы. Вы можете спать только ночью или во время грозы. Ochasizlar, keyin nimadir olasizlar. Yopasizlar, keyin. Bu yerda hech narsa yo'q. Hech narsa emas bu yerda. Faqat bu yerda nonlar, anaqalar bor. A bu yerda hozir ko'rsataman, bu yerda suv anaqalar bor. Xo'sh, nima endi? Tuvalumni ko'rsataman. Xo'sh, bu yerda mani броня larim bor. Броня va anaqa bor. Voy, qani u? Ha, chunki man броня daman-ku. Выживание da emasman-ku. Bu yerda mana narsalarim bor. Bu yerda мотыга bor. Bu anaqa, bu mana kiyimlarim bu. Hali ham pechka. Ham bu yer tushib ketasizlar. Tushib ketasizlar. Давайте chiqamiz bu yerdan. Ay, подвал dan. Xo'sh, mana bunaqa. Bu yerda mashina yo'q. Nimaga kirish ko'rdim. Но, agar mashina kerak bo'lib qolsa, mashina. Xo'sh, bu yerda mana bu anaqa, давайте basseyn qilamiz. Mana yerda bo'ladi basseyn. Mana yerga chatam hozir. Qani edi? Basseyn, конечно, фиолетовый bo'ladi или oq? Фиолетовый va oq bo'ladi. Фиолетовый bilan oq. Mana bunaqa emas, mana shu. Mana shu ko'rsataman. Videoni to'xtatib turing. Ha, bona bolalar, mani skinim. Но, qo'rqmanglar, shunaqa skin tanlaganman. Endi shunaqa skin tanladim, boshqa joy bosh. Ha, bolalar, biza mana bu slaymlar jonga tegib ketdi-da. Ha, bolalar, nega man ko'proq videoni to'xtatyapman? Chunki kimdir anaqa qilamiz, время день. Установлено время 289 тысяч. Ham gapirayotganda aytaymi nimaligini? U просто anaqa qiladi. Anu nima edi? Aytadi nima qilayotgan, nima, kim kirdi, nima qilyapti. Shularni aytadi. Yaqinda man zo'r narsa qilaman, klip qilaman. Bolalar, xayr, endi ko'proq video qilolmayman. Chunki sizlar like bosmayapsizlar, подписка ham qilmaysizlar. Qilinglar, bosmanglar like. Bos. Million rostdan bos. Keyin klipim chiqadi. Bo'ldi. Video tugadi. Xayr, bolalar. Xayr kun.